Hammalarga assalomu alaykum do'stlar, sizlar bilan Rayder bolalar. Yana bugun bildiribdi. Opengiz bolalar, bu videoni ikkinchi qismi bolalar, o'tgan videoda ko'rgan bo'lsanglar kerak bolalar. Oxirgi 699 lik Arximagning sovg'asi degan keysdan 310 UC tushgandi. Xo'p, endi shu 310 UCga birga open case qilamiz bolalar. Omad keladimi yo'qmi, bu videoni davomida ko'rishinglar mumkin bolalar. Goldda hisoblaganda 500 ta coinimiz bor bolalar. Xo'p, unda sразу mana shu 159 talik yangi kelgan keysdan bismillah deb ochib ko'ramiz bolalar. Kimga promokodlar kerak bo'lsa bolalar, albatta Telegram kanalimga o'tishlarini maslahat beraman bolalar. Afsuski bu bizga chala 700 ko'ribman men buni. Va 2x yedirdi. 2x minus qoldi. Davay yana bitta gaz. Balki sразу birinchi ochganimga plyus bermagan. E, haromiga kirib ketdi bu. Necha? Ебать, 62 beribdi. Пиздец нахуй. Давай, 219 keys qani. Bu xari bilan minus berdi вообще borib. Cho'ta video uzoqqa cho'ziladi deb o'ylamayman. Da. Amiga yeb ketdi. 282 ming. Ya xuy beradi menga. Ozgina plyus. Ну, хотя бы plyus-ku. Minusdan ko'ra yaxshi. Ну, 116 nardi bermadi, yaxshi. Так. 390 ta coin bor. 249 keys ochmash kerak, bu yaxshi emas bu. Bitta mana shu keysdan bitta gazmi? Let's go'mi? Bir propus yonib qoldi. Bir paytlar mana shuni berish shansi 11% ga ko'tarilib ketuvdi, hozir tushib ketibdi. 2% bo'lib qolibdi-yu. Drabashchi 10% ekan, Satragi 6%. O'rta haftachi nechi foiz? 15%, ey, заебал bilan. Kichik xavf yaxshiroqda. 7% ekan, 337 bersam. Qani, bismillahirrohmanirrohim deb 279 ta coinga bosib yuboramiz. Davay. Let's go. Davay, sharmanda qilma desam sharmanda qiladi-da, bu harfda bu chunki. Bu drop har doim harf bo'lgan. Bu gaplarni adminlar eshitib hamkor bermasam endi, o. Ketdim-da. 2% narsani beryapti, ey jalil. Bular 4% ekan uning 667 ni. Bersangiz 4%. E, заебал блядь. E, amingaski asmirib qo'ygan gandon. Pas necha? 7 bo'ldimi? 7. Mana ko'ta qotyapti. Qotdi bu ko't. 8. Уже 9 ga chiqyapti-yu. 9 ga ham bitta ko'tarib. Chekka ochakchi necha o'ltiradi? Uy, 162. Nahotki? Nahotki? 162 berdi. Нормальный. Uni unaqangi bonuslarni ham olamiz. Bonuslarni ham olish kerak. Yana qancha ko'tarishim kerak? 1900 ko'tarishim kerak ekan pastda. Ya'ni bonuslarni ham обмен qilib olaylik. Videoni boshida 500 ta balans bilan boshladim. Endi yana 100 ta minus ko'rdik xolos. Hech yo'q. Al bosilmayapti-yu. Da ishladi. 421 ta coin bo'ldi shunda. Ya haromi qotma. Da endi mayda keyslarni ochib, pastga ko'tarib ko'ramiz. Ozgincha 1900 qilsam хотя бы video oxir ketganda voy gandon bu 3 ta video qo'yib yubordi 2 minut ichida asmir bilan. Qaysi keyslarni ochib ko'tarsak bo'ladi bu pastda. Ochganimga yarasha plyus bersa ham yaxshi bo'lardi. Oldin bilan yuqori hafta ochardim, ammo pizdes berardi bor. Yuqori hafta ochganimga yarasha oldin. Hozir nihuya bermaydi-da. Yo, 119 bugun qo'shildi shekilli. Nomi ham yo'q keysda hali. Tak, qaysi keysdan ochib ko'tarsak bo'ladi? Tramp ochaylikmi, Tramp? Kattaroq keys bu, pox ochaveramiz-da. 5 talik ketadi, 5 talik ochamiz. 345 ta qo'ying. O'rtayapti. Bular pechatka bergan kimgadir beryapti, shu pechatkani. Phoenixga berib. Ye, voy billa, ko'tni ko'rdilarmi? Aminga billa harom. Voy billa. Ya billa, bunday to'xtatdi billa, tas pastga tushaveryapti. Voy ko't. Voy ko'tvachcha. Shunaqa ham xarib bo'lasan bildirib. Oxirida 145 ta qo'ying, ana shu plyus chop chiqib ketdi, bilan. Voy jala, iyi deb turib, endi xursand bo'lib turaman. Tas pastga qochaveryapti. Voy ko't, voy billa hammasi. Amin edi, amin edi. Yana 145 berdi oxirida. Bundoqlardan bermadi ko't. 2 marta ochdim. Mana shu 10 ta ochdim, bilan. Minus. Qancha bo'ldi? 1000 yana ozgina ko'tarsam bo'ldi. 9 bo'ladi. Keyin ikkita tanlov bo'ladi, o'shani o'chiramiz. Omadga bog'liq nima tushadi. Day, to'rttalik yuqori hafta ochaylik. 160 tagi. Qancha? 116. Ishoraz. Necha? 51. Voy xarib. Shunaqa ham ko'p bo'ladimi? 160 ta ochib 51, 110 ta minus qo'y. Pastga kirsa 1910 bo'pti ekan. Bitta keys ochamiz. Oshadi past. Mana shu 39 ni ochaylik. 195 ta ham gaz. Yangi keys. Birorta yangilik qilib yaxshiroq narsa berib qolar. 195 ta ochdim, qani. Jala, hammasi minus. 130 beryapti. Ya buni ham 100 edi-da. 100 edi, bular tushib ketibdi. Day, pastga kiramiz. 1200 bo'ldim-da, to'g'ri topdimmi? Tak, bu pastda hech qachon menga mifix narsa bermagan, pichoq bermagan, tepan tanlaymiz. Aytdim 38 bergan, harom bular. 9% endi nasib qilganini ko'ramiz-da. Bu bolalar biz balans qanday qilib ko'taramiz? Sapyor bilan ko'taramiz. Yaxshi, biz sapyor bilan kirashga ham kiraylik bir. Ba'zilar bilan kirashdan daxuy foyda oladi, mengalar ko'taradi ham ularni narsalar. 31 давайте. 5x ga qo'yaman, ishoninglar. 2x ga bormay, ko't managa 2x ga borsa. Ko't mana 2x ga borsa, ishoninglar. To'xta, to'xta. Aytdim-ku. Men nima dedim bolalar? Ko'tman dedimmi? Давай, sapyor yaxshi-da baribir. Sapyor yaxshi. Давай 25 tadan gaz balans tugaguncha bosib yuboramizmi yoki 125 hammasini tikib yuboraymikin? Cho'ta xatoyini menga bilasizlar bolalar, poxu menga ikkinchi qismda videoni yakunlab olasizmi? Bitta dedim. Yo'q. Endi dedim. Endi. Yaxshi. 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 393. Yaxshi, yaxshi. Bekorga mana shunaqangi 100, 200 ga o'ynayapman-da, yaxshi comeback bo'lib ketishi mumkin-da. Kutilmagan paytda comeback bo'ladi-da ko'pincha. Давай, tik-tak, let's go. Tik-tak gandon. Давай. Давай, hari bilan minus. 255 bermaydi, o'lsa ham bermaydi 255 ta. 29 ta minus. Qancha? To'xta, to'xta. Jala. Zaybal to'xtaganda ham 218 yetkazdilar. Huy beradimi? Satrak endi. Ko't bor bildirib. Davay, ikkitalik. Ikkitalik 138 taga ochaylik. Satrab bermaydi. 57 bala bittasini pulini ham qaytarib bermadi. Ya buni нахуй kerak? Eng oxiridagi narsani berib 16 yu. Mana 255 berish shansi ham bor edi. 1% bo'lsa ham bor edi, bermadi o'shani. Gandon-da bu. Toza ko't bildirib jana. Nima kes olsam shunaqa bo'ladi. Tamam, bitta 219 dan ochaylik. Ya bermasa bu ham plyus bermasa o'yinlardan ko'taramiz. Bo'lmasa нахуй блядь foyda amiga sikay buni boru бля 66 заебал, заебал. Aminga sikay sen gandonni бля пиздец. Bo'lpasam 10 bo'lmadi хотя бы. Amiga sikay buni. Mana блядь. I? Ha, yaxshi, yaxshi. 126 tikmoqchi edim. Bitta dedim. Mana 3 tikamiz. Yedik. Давай, давай, давай. Bristol, let's go. Bitta avtomat to'lash boshlab beramiz, короче. Aman edi, короче, bolalar. Hozir videomiz tugadi bolalar. O'zi ikkinchi qismda video yakunlandi. Yana video bo'ladi degan umiddaman bolalar. Ikkinchi qism ham video kanalga, YouTube kanalga qo'yiladi bolalar. Ko'tara olmadik ko'rgan bo'lsanglar, 500 ta balansda oqdek keyslar вообще pils bermayapti menga, ishoninglar. Пиздец kod bo'lyapti, o'g'lim.